Assalomu alaykum aziz tinglovchi. Bugun sizlarga hayotda bo'lgan achinarli bir hikoyani aytib bermoqchiman. Yigitni yig'latgan to'y, armon yoxud baxtli kunda baxtsiz bo'lganlar. Hayotiy va dardli hikoya. Oxirgacha tinglashga harakat qilinglar do'stlar. Bu kimningdir hayotida bo'lib o'tgandir balkim. Ayni yanvarning o'rtalari, ob-havo sovuq, Moskva ko'chalarida odam gavjum. Hamma o'z ishi bilan ovvora. Baxtiyor ertalab turib, sovuqdan qotgan oyoqlariga paypoq kiya boshladi. Vagonda yashash ham ular uchun odatga kirib qolgan. Bechora musofirlar bu turmush tarziga ko'nikib ketishgan. Ular bir burda non uchun ona bag'ridan vatan ostonasini kechib shu tomonlarga ketgan. Baxtiyor ham ana shunday taqdirlarning biri edi. U ham oilam deb Moskvaning sovuq kunlarida sovuqda muzlagancha mehnat qilardi. Bir tarafda esa sog'inch, dard, alam. U shu xayollar bilan mag'zun o'tirardi. Kecha uydagilari bilan gaplashdi. Onasining mazasi yana qochganday tuyuldi. Bechora ona farzandidan sovuqdan xavotirda edi. U tinmay Baxtiyorjon, issiq kiyingin. Och qorin bilan yurma. O'zingga qara o'g'lim. O'zingdan ortsa pul jo'nat. Deb qayta-qayta takrorlardi. Baxtiyor alam ustida qo'lidagi shapkasini otib yubordi. U onasining bemorligidan qattiq qayg'uda edi. Uyga qaytay desa, uy ro'zg'or uchun mablag' kerak. Yana u Fotihada kelinni ham tushirib olish kerak. Shundoq ham 2 yildan oshdi. O'zlar ham uyala boshlagan edi. Chunki u bilan biriga fotihalanganlar allaqachon farzandli ham bo'lishgan. Onasining bemorligi tufayli oilada pul ko'pincha dori-darmonga sarflanardi. Albatta, pul odamning oldida hech narsa emas, ayniqsa onaning oldida. Tanganing ikkinchi tarafi ham bor deyiladi. O'sha o'lgur pulni ham topish oson emasda. Buni oddiy xalq tushunadi. Tepadagilar nimani ham tushunsin. Qadimdan ibtidoiy davridan to hozirgacha faqat oddiy xalqqa og'ir bo'lgan. Baxtiyorning xayollari shu narsalarni o'ylab biroz o'tirib qoldi. Shu payt kimdir baha, tez bo'l ishga chiqamiz dedi. Shu gap butun musofirlarning g'ashiga tegishi aniq. Baxtiyor ham xohlamaygina ishga chiqdi. Kechqurun shom payti Baxtiyor sheriklari bilan charchagancha ham mehnatdan, ham sovuqdan qiynalib ketishgani sababidan vagoniga kirib o'z joylariga yotib olishdi. Oyoq charchog'i endi chiqar. Zirqirab og'rirdi. Ular choy ichib bo'lgach, o'z ishlari bilan ovvora edi. Baxtiyor fursat topib uyiga telefon qildi. Dadasi bilan gaplashdi. Onasi uxlab yotgan ekan. Uyg'otmang dedi. U xayrlashib, ichidan chiqib kelayotgan alamni chiqarish uchun vagondan chiqdi. Sal chetroqqa o'tib, telefonini ochib rasm tomosha qila boshladi. Ukasi, singlisi, dadasi. Nihoyat onajonining rasmi. Onasi qo'lida buklangan latta ro'mol bilan iyak ostigacha o'ralgan. Ko'zlari mayus. Yuzida kasallik alomati bilinib turardi. Ignidan adyol o'rab qo'yilgan. Aniq yotgan joyidan suratga olishgan. Yonida choynak va piyola ham turardi. Baxtiyor ko'rib chiday olmadi va ko'zlariga kelgan jiqqa yoshini kipriklari bilan qoqib tushirib yubordi. Ko'z yoshi yuzini yuvib, bo'yniga tushdi.
U yig'ilib qolgan dardlarini yuvish uchun zor-zor bo'lib yig'lardi. Butun dunyo shodliklari uning g'amining oldida hech narsa emas. Chunki mushtipar munis va mo'tabar ona bemor edi. Shu tarzda kunlar o'tardi. To'y uchun mablag' yetarli emas edi. Shu sababdan Baxtiyor qishda ham ishlashga majbur. Bir kuni ayni ishning qizg'in paytida Baxtiyorning telefoni jiringlab qoldi. Qo'lqopini yechib, cho'ntagidan telefonni oldi. Qarasa 5 marta telefon qilingan va 3 ta sapshina yuborilgan. Ish vaqti ish qurollarining ovozidan eshitmay qolgan. Shoshib ochdi. Qarasa dadajonimdan kelibdi. Ish vaqtida telefon qilmasdi-yu, deb bir chetga o'tib qo'ng'iroq qildi. Alo. Assalomu alaykum dada. Yaxshimisizlar? Yaxshi, rahmat o'g'lim. O'zing ham yaxshimisan? Telefonni ko'tarmading. Uzr dada, ishda edik. Eshitib eshitmabman. Tinchlikmi? Dedi Baxtiyor sabri chidamay. O'g'lim dedi-yu, dadasi indamay qoldi. Baxtiyor birdan, dada nima bo'ldi? Iltimos gapiring, dedi shoshilib. Dedi shoshib xavotirda. O'g'lim, bugundan qolmay iloji bo'lsa uyga qayt. Onang, dedi-yu yana jim bo'lib qoldi. Dadajon, oyimga nima bo'ldi? Iltimos gapiring. Dada nima bo'ldi oyimga? Deb ko'zlariga yosh keldi Baxtiyorning. Dadasi, yo'q, hammasi yaxshi joyida. Faqat mazasi qochib qolyapti. Kelishing bilan to'yingni boshlaymiz, o'g'lim. Sen yigit kishisan. Sharoit shuni taqozo etyapti, dedi. Baxtiyorning boshi aylanib yerga o'tirib qoldi. Nahot u qo'rqqan narsa. Yo'q, aslo unaqa bo'lmaydi, deb o'ziga o'zi taskin berardi. Dadasi bilan gaplashib bo'lgach, brigadirni oldiga borib, vaziyatni tushuntirdi. Brigadir bugun iloji boricha pulni olib berishini va'da qildi. Baxtiyor shoshilgancha vagonga qaytdi. U ich-ichidan ezilardi. Yuragida o'kinch, alam, g'am, dard, xullas barchasi jam edi. Ammo hozir hissiyotlarga berilgandan tezroq uyga qaytish kerak edi. Tanishlari orqali kech soat 23:00 ga bilet ham oldi. U narsalarini yig'ishtirar ekan tinmay ko'zidan yosh oqardi. Onasini har dam sog'inardi. Kasalligidan buyon u qo'rquvda yashardi. Bechora Baxtiyor. Ismi Baxt, ammo hayoti g'aflat edi. U tinmay yig'lardi. Hayot sinovidan yig'lardi. Musofirlik azobidan yig'lardi. Eng asosiysi onasining og'ir ahvolidan yig'lardi. Dadasining tezda chaqirishiga qaraganda sharoit yomon edi. Shunday qilib u ming g'am ila uyga qaytishga hozirlanar edi. Baxtiyor narsalarini yig'ishtirib, tayyor bo'lgan ham ediki, brigadir kirib keldi. Baxtiyor darrov o'rnidan turdi. Chunki unga ayni damda pul muhim edi. Chunki uydan uni nimalar kutib turganidan boxabar edi. Brigadir, Baxajon xafa bo'lma, pulni berishmadi. Oyini oxirida berar ekan, dedi. Baxtiyor taqdiriga tan berib yo'lga tushdi. Yo'lda taksida Damadedova aeroporti tomon harakatlanib borar ekan, bugun hayoti kino lentasi kabi o'ta boshladi. Bolaligi, maktab davri, onasi bilan o'tkazgan eng shirin damlari, endi esa onasi. U shu xayollar bilan manzilga yetganini ham bilmay qoldi. Qancha tashvish va muammo bilan o'z samolyotiga joylashdi. Ayni damda ruslarning muhojirlarga nisbatan munosabati tang ahvolda edi. Bu hech kimga sir bo'lmasa kerak.
Samolyot cheksiz va bepoyon osmon bag'rida yeldek uchib kelardi. Osmonda milliardlagancha yulduzlar hamrohlik qilardi. Baxtiyor osmonni tomosha qilib borardi. 4 soatda manzilga yetib kelishi kerak edi. Bechora yigit kuni bilan ishlab yana qayg'udan charchagan ekan. Uxlabgina qoldi. U shu ondagina dunyo g'amlaridan bir muncha uzoqda edi. Shirin uxlab ketardi. Mehnatdan ozg'inlashib ketgan yuzi uxlayotganda ham alam va g'amdan darak berardi. Bir insonni yuragida bir olam dard. Stuardessaning e'lonidan Baxtiyor cho'chib uyg'onib ketdi. Samolyot qo'nishiga hozirlanayotgan ekan. Aeroportdan chiqdi. Oh, vatan. Hidlaringdan aylanay, vatan. Tuprog'ingdan aylanay, vatan. Alishmasman birgina tandiringni hatto Rimga ham. Baxtiyor o'z vatanida o'zini shunday his etdi. Qanoti bo'lsa balandlarda tomosha qilsa. Charchagunicha uchib yursa. Atrofda yuzi issiq odamlar. O'zimizning qalbi daryo o'zbeklar. O'zimizning mehribon. Mehri daryo o'zbeklar. Baxtiyor shu qadar xursand ediki, iloji bo'lsa har biri bilan salomlashgisi kelardi. Tartib xodimlari ham boshqacha. Bari bir o'zimizniki yaxshida, deb ko'nglidan o'tkazdi. Baxtiyor narsalarini yelkasiga olib ko'chaga chiqdi. U erkin edi. Har qalay osh qovoqlar yo'q. Chorni deb past nazar bilan qaramaydilar. Baxtiyor taksiga o'tirib, uyi tomon yo'l oldi. Mashina ham asta ketayotgandek edi go'yo. Tezligini oshirsa ekan degan xayol bor edi unda. Uyiga ham yetib keldi. Mashina signal berdi. Zum o'tmay dadasi ikkita singlisi va ikkita ukasi bilan chiqishdi. Baxtiyor har biri bilan quchoqlashib ko'rishdi. Shod va xursand edi. Narsalarini biriga olib kirishdi. Baxtiyor onasini yoniga oshqardi. Eshikka yaqinlashar ekan yuragi tez-tez urardi. Ichida ming xil xayol. U o'zini tutib olib ichkariga kirdi. Uy jimjit. Dadasi va jigarlari allaqachon joylashib o'tirgan. Onasini katta singlisi yelkasidan tutib turg'azib turibdi. Baxtiyor chiday olmay ko'zlarida yosh ila onasining darddan qiynalayotgan bag'riga otildi. Oh onajonim, oh bu qanday sokinlik. U onasining bag'rida butun borliqni unutdi. Yelkasiga bosh qo'ygancha yum-yum yig'lardi bechora. Bu tarovat, bu hidi onasining bag'ridan chiqishni xohlamasdi. Ammo onasi bemor. Tik holatda ko'p tursa charchab qoladi. U shuni o'ylab sekin yig'ladi. Onasi ham yig'lagan ko'z yoshlarini ro'molining uchi bilan artib, Baxtiyorning ikki yuzidan peshonasidan o'pib qo'ydi. Ikki yelkasiga qo'llarini urib qo'ydi. Bu manzaradan barchasining ko'zlariga yosh kelgandi. Onasi bir amallab u bilan hol ahvol so'rashdi. Bunday e'tibor berib qarasa, onasi suratdagidan ham ancha cho'kib qolgan. Uning yuragi ezilardi. Ammo onasini ziq qilmaslik maqsadida o'zini iloji boricha qo'lga olardi. Kunlar o'tdi. Dadasi doktorlar umid yo'q deyishdi degandan keyin Baxtiyorning boshi g'amdan chiqmay qoldi. Ayni damda ko'ngliga to'y tantana sig'masa, dadasi va yaqinlarining qistovi bilan to'yni qilishga kirishdi. Lekin olib kelish taraddusi qizg'in avj olgan edi. Kattalar borib to'y kunini ham aniq kunga belgilab kelishdi. Hofizning vaqtini hisobga olib to'y juma kuni belgilandi. Hozir ko'p joylarda to'yni hofizlar belgilashi sir emas. Baxtiyor ham yigit.
orzu havas unda ham bor. U ham to'yini hamma qatori xursandchilik bilan o'tkazishni xohlaydi. Ammo uning ichida bir dard bor. Ona bemor. U kundan kun so'lib borayotgan gulga o'xshardi. Eng achinarlisi esa hech qanday chora yo'qligi edi. Dori-darmonlar ham ta'sir qilmay qo'ygan. Faqatgina Allohning mo'jizasigina onasini qutqarardi bu o'lim to'shagidan. To'y tashvishlari bilan vaqt tez o'tardi. Nihoyat to'y kuni ham keldi. Bugun to'y. Juma kuni. Juma kuni hamma qarindoshlar kelishgan. Baxtiyor ham xursand. Ular kiyov navkarlar bilan kelinni olib xiyobonlar aylanishdi. Rasmga tushishdi. Uyda esa ularni hamma intizor bo'lib kutardi. Kelin keldi, kelin keldi. Ko'chadagi bolalarning qiyqirig'idan hamma hovliga chiqishdi. Faqat dadasi va onasidan bo'lak. Dadasi xotinining yonida edi. Onasi juda og'ir ahvolda edi. Ko'zlari ochilmasdan yotardi. Baxtiyor o'z to'yida ota-onasining g'amda ekanidan qayg'uda edi. Eh, achchiq hayot, beayov hayot. Ketmas taqdir kelinni mashinadan tushirib, o'zbek milliy urf-odatlarini o'tkazishardi. Bir ayol qo'lida doira bilan salom-salom aytardi. Baxti onasining yoniga kirdi. Dadasi negadir mungli yig'lab o'tirardi. Baxtiyor shoshib onasining yoniga o'tirdi. Ona jon bergan edi. O'z farzandining to'yi kuni dard va o'limni yengolmay bu olamni tark etgan edi. Tashqarida esa hamon kelin salom yangrardi. Baxtiyor ona jon deb qattiq va alamli baqirib yubordi. Onasining jonsiz tanasini bag'riga bosib, o'ksib-o'ksib dod solib yig'lay boshladi. Kiyovlik libosida u zor-zor yig'lardi. Tashqaridagi odamlar birdan jim bo'lib, kelin salomni ham to'xtatishdi. Kattalar ichkariga kirishdi. Kirishib, vaziyatni ko'rdilar. Hech kim buni kutmagan edi. Endi Baxtiyorga qo'shilib dod solib yig'laganlar ko'payib ketdi. Singillari, xolalari va ammalari, singiljonim, opajonim, jigarim, onam deb hamma uvoz solib yig'lashdi. Ammo hammasidan Baxtiyorning dardi ham, nolasi ham boshqacha edi. Bu yigitning yig'latgan to'y edi. Alam va dard bilan yig'lashayotgan bu oila esa baxtli kunda baxtsiz bo'lganlar edi. To'y endi azaga aylandi. Bechora Baxtiyor ko'ksiga urib-urib yig'lardi. Har qanday ayoldan ham nolasi achinarli va alamli edi. Onam, to'yim kuni to'ylab ketgan onam, qabrlarni bo'ylab ketgan onam, kelinchak ham tashqarida oq libosida zor qaqshab yig'lardi. Uni yangalar uyiga olib kirishdi. Chiroyli bezatilgan xonaga o'ng oyoq bilan jilmayib kirdi. Chunki poyqadami ulug' kelishi muhim edi. Yig'lab kirishdan o'zini bir amallab tiydi. Hofizlar ham qaytib ketishdi. Onasining jonini muborak juma kuni olishini Alloh xohlagan. Bu taqdir. Hech kim taqdirdan qochib qutulolmaydi, azizlarim. Onam to'yim ko'rolmadi. Yor-yor. Xursand bo'lib yurolmadi, yor-yor. Endi baxtga erishganda yil o'tib, boshimizda bo'lolmadi, yor-yor. Menga shumidi taqdir bitigi. Nolamdan toshlar ham onamlab ketdi. Ne ajab bu sinov qanday chidayin. To'yim kuni onam zor yig'latib ketdi.